Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimiz diqqatiga endilikda siz Ras universitet bilan Rossiyaning top 1000 taligidan joy olgan eng nufuzli universitetlari talabasi bo'lishingiz mumkin. Bizda ijtimoiy, iqtisodiyot, texnika, tibbiyot, IT sohalari bo'yicha barcha yo'nalishlar mavjud. Imtihonlarni O'zbekistonning o'zida Ras universitet ofislarida topshirishingiz mumkin. Birinchi bosqichdan so'ng hech qanday imtihonsiz o'qishni O'zbekistonga ko'chirib o'tkazishingizga amaliy yordam beramiz. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 544 56 56. To'y, tug'ilgan kun hamda boshqa tadbirlar va bazmlar uchun professional DJ hamda sahna bezaklari xizmatlari ko'rsatiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 999 07 02. Xorazm viloyati Urganch shahar 6-dahada 3 xonali kvartira garaji bilan sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 744 22 28, 62 kodi bilan 228 59 82. Xorazm viloyati Urganch shahri Cholish yo'lda joylashgan 500 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan bino kelishilgan narxda sotiladi. Mo'ljal Cholish bozori ro'parasi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 221 11 44. Buxoro viloyati Gazli shahrida joylashgan oshxonaga ofitsiantlar ishga taklif qilinadi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 683 55 05. Xorazm viloyati Xonqa tumani Madir qishlog'i Ilg'or mahallasida joylashgan joy o'rni zudlik bilan sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 021 97 13 99 kodi bilan 169 66 19. 95P 472 AA davlat raqam belgisi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 88 kodi bilan 348 18 28. Hurmatli tabiiy gaz iste'molchilari, Hudud gaz Qoraqalpog'iston gaz ta'minot filiali 4-qo'l tuman gaz bo'limi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 31 dekabrdagi qaroriga asosan aholi xonadonlariga elektron zamonaviy gaz hisoblagichlar o'rnatilishi boshlanganligi munosabati bilan yollanma payvandchilarning shartnoma asosida ishlashga taklif etadi. Oylik maosh bir dona elektron gaz hisoblagich uskunasini o'rnatganligi uchun o'rtacha 60427 so'mdan 69400 so'mgacha ish haqi to'lanadi. O'rtacha bir oyda 150 ta hisoblagich o'rnatiladi. Esa ikkita ishchi taxminan 10 million so'm oylik maosh olishlari mumkin bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun va shartnoma tuzib ishlovchi payvandchilar quyidagi telefon raqamlariga murojaat qilishlari mumkin. 61 kod bilan 533 0447, 97 kod bilan 353 3234, 97 kod bilan 474 1000. Hajiyev ozodaga tegishli fuqarolik pasporti, diplom, tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi va nikoh qayd etilganligi to'g'risidagi guvohnoma yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 90 kodi bilan 710 98 37. Yangi bozor tumani markazida yangi qurilayotgan 300 metr kvadrat hamda 400 metr kvadrat hovli joylar sotiladi. Mo'ljal yangi bozor tuman kadastr old tomoni. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 512 22 12, 93 kodi bilan 743 70 00. Xorazm viloyati Gurlan tumani birlashgan qishlog'ida qurilish tugallanmagan 400 metr kvadrat va 600 metr kvadrat turar joylar sotiladi. Mo'ljal kommuna qishlog'i. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 754 34 94, 93 kodi bilan 754 34 54.